Qo'limda Mustangni kaliti bor. Adonis, ringdan tush. Agar loqol bir marta boshimni tushira olsanglar, mashina sizlarniki. Kevin Grier 12 ta g'alaba, 10 tasi nokaut bilan yakunlangan. Yengil kategoriyada 6-o'rinda. Qani turchi, axir sen professional bokschisan-ku. Yo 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 yo. Tishlaringni qoqib qo'lingga berib qo'yadi u. Menga nimani isbotlamoqchisan? Yaxshisi qarindoshingning gapiga loaqal himoya shlemini kiyib ol. Yo'q. Yemaysanmi? Nahotki u tug'ma bokschi bo'lsa? Shu tug'ma bokschi. Bolalar uyda yashab yurganimda qayerda eding? Biror marta ovqatga zor bo'lganmisan? Yo'q. Xo'sh, keyingin kim? Tala. Xo'sh, kim? Kim? Men. Danny Wheeler 31 ta bellashuv va 31 ta g'alaba. 17 tasi nokaut bilan yakunlangan. WBA, WBC va Ring jurnali chempioni. Menga atigi bitta raund yetarli bo'lgay. Balki oldin mashq qilib olarsan. Shart emas. Narsalarim qayerda?